Ana u tog'lar ko'ryapsizlarmi? Hozir o'sha yerga chiqamiz. Mana sheriklar bilan ketyapmiz. O'zim ham birga ketyapman. Yomon bo'lyapti. Syomkalarimiz tugadi. Endi toqqa chiqib ketyapmiz. Ko'ramiz endi. Sherigim o'tiribdi. Yani sağ olsun. Biz bilan ketayotgan bratishka. Bu bolalarni ham jichi semirtib kultirib qilish kerak. Sog' bo'lasizlar. Mana shu tog'larga chiqamiz hozir. Uchlar. Biz hozir Xongirey akamiz oldidamiz.